muhammadali eshonqulov o'zi kim hop muhammad ali eshonqulov <-Kuluf> muhammad ali eshonqulov <-Kuluf> yigirma olti yosh jizzax viloyati baxmal tumanida tavallud topgan besh yoshida baxmal tumanidagi birinchi maktabda o'qishni boshlagan va keyinchalik to'rtinchi iqtidorli bolalar maktabida tahsil olgan o'n besh yoshida jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga o'qishga kirgan hozirda xalqaro toifadagi iqtisodchi tadbirkor biznes murabbiy jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti hamda avstriya imc krems universiteti o'qituvchisi patronlar ligasi klubi asoschilaridan biri o'zi asli o'qituvchi xalqni dardi bilan yonadigan o'zidan ham shogirdlarini ko'p o'ylaydigan inshaalloh yaxshi farzand yaxshi do'st yaxshi ota yaxshi turmush o'rtoq deb hisoblaymiz haqiqatdan ham shunaqa bo'lsin ilohim